Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bundan bir necha kun oldin Andijonda 52 ta fotoradarlarni shikast yetkazib, urib sindirgan andijonlik hamyurtimiz qo'lga olingan. Demak, mana shu videoni ko'rmaganlar uchun yana bir eslatib o'tamiz. Mana İşte kameranın gelmiş sanacağını. Jarimalar shotga olganiga ko'chada turgan sentr joylardan jami 52 ta kameraga zarar keltirdim. Ekspertlar o'rganib chiqib, jami zararni 1 milliard zarar meni yelkamga ilib qo'yishdi. Zarar ko'rib turib, kattaroq zararga tushib qo'yganimni bilmay qoldim. Mashinam ham jarima maydonida qo'linglardan kelgancha endi o'zinglarning himmatinglar malol kelmaydigan ta'dir qancha bo'lishidan qat'iy nazar yordam qilib yuborsanglar men xursand bo'lardim. Endi 1 milliard pul shu yoshimga kelmay ushlamaganman. endi qarang, andijonlik akamiz mana radar 52 ta radarni urib sindirgan. Bunga sabab nima? Sabab nima? O'zi ham aytib turibdi. Jarimalar kelaverganidan juda ham jonimga tegdi deb aytayapti. Bu yerda jarimalarning kelishi ham emas. Jarimalar ko'pincha noqonuniy ham kelyapti. Sudma-sud yugurib qolishingizga to'g'ri kelyapti yoki sudga yugurmasangiz ham sudga borsangiz ham sizni sarson qilishyapti. Va eng asosiysi jarimalar o'ta adolatsiz, juda qimmat narxda. Juda ham qimmat narxda. Shunga endi bunga kim sababchi? O'zini ahmoqligi sababchimi deb aytadigan bo'lsanglar, menimcha katta adashasizlar. Bunga shu qonunlarga yo'l qo'yib bergan, shunaqa shtraflarni ma'qullab berganlar sababchi. Har qadamda kamera, juda ham qimmat narxlar. Oddiy bir chizig'i bosib qo'ysangiz yoki bir sekundga adashib qolsangiz ham palon ming yo palon million jarimalar kelyapti. Endi men fikrimni aytmoqchiman, bu qilgan ishi bu jinoyat, to'g'ri. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham shu do'stimizni, andijonlik do'stimizni otasiga rahmat, o'ziga ham rahmat aytaman men. Sababi pichoq borib suyakka taqaldi deydi-yu, xuddi shu narsani qildi. Men bu narsaga ta'rif qilmoqchi emasman, lekin shunga majbur qilishyapti. Endi 1 milliarddan ortiq mana endi to'lash kerak bo'lyapti yoki qamalishi mumkin shunaqada. Endi qarang, men o'zimga ham kecha shtraf kelibdi. 3 million 400 shtraf kelibdi qarama-qarshi yo'ldan yurgan. O'zi birinchi yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tganda 1 metr sal bu yoqqa ketgan, xullas shunga 3 million 400 shtraf kelgan. 9 oy oldin bo'lgan voqea. Endi o'zimdagi bitta misol aytib beryapman. Endi 3 million 400 shtraf. Mayli, jarimalar nima edi, yo'l harakati qoidalariga rioya qilishimiz kerak. Bu albatta bor narsa, bo'lmasa bo'lmaydi. Lekin jarimalar adolatli bo'lishi kerak. O'sha aytayapman, 3 million 400 lik shtrafi shu bizning hukumatimiz chiqargan qarori, lekin o'zlari chiqarishyapti-yu, lekin o'zlari oddiy mana ishchilarga o'shanaqa oylik ish topib bera olmayapti. Bitta rasmga olishi, masalan, bitta rasmga olsa palon million shtraf qo'yishyapti, lekin bir oyga masalan o'zingizlar yozinglar, masalan, ayniqsa qishloqlarda 3 million 400 so'mga 3 million 400 mingga ishlagan bo'larmi deylar. Albatta ishlaysizlar. Ayniqsa qishloqlarda. Men o'zimga ham tanishlarim bor, qishloqda qarindoshlar bor. 1,5 millionga ishlab yurishibdi. Dushanbadan shanbaga ishlaydi, 10 soat ishlaydi kamida. 1,5 million so'mga. Bu yerda nomardlarcha 3,5 million, 4 milliongacha ishtirok qo'yib tashishyapti. Arzimagan chiziq bossangiz ham 100 qancha ming, 170 ming so'm. Otasiga rahmat, bu mashinga majbur qilishyapti. Qildi. Endi nima qilish kerak? Agarda shunaqa adolatsiz narxlarni qo'yib, noqonuniy shtraf uraveradigan bo'lsa,
mana shunaqa ketishda davom etaveradigan bo'lsa, bundan battar bo'ladi. Bundan battar bo'ladi. Men o'z fikrlarimni aytyapman, shunaqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'sha jarimalar o'ylab topayotganlar, tadbirkorlarga berib qo'yganlar. Men masalan deylik, shu bolaning o'rnida bo'lganimda to'lamagan bo'lardim qarzni. To'lamagan bo'lardim. Undan ko'ra juda borsa 3 yil o'tirib chiqar ekan. U 1 milliard pulni 3 yil davomida topa olmaydi. Mana kecha ham Navoiyga bordik. 22 milliard o'g'irlagan. Juda borsa 3 yil 4 yilda chiqib keladi. Shunaqa bo'lyapti. Bizni qonunchilarimiz, deputatlarimiz sal ko'zinglarni ochinglar. Mana ko'ryapsizlar, o'zingizlar ko'ryapsizlar. Odamlar jonidan to'yib ketganidan shunaqa jinoyat qilishga majbur bo'lyapti. Bularni sizlar majbur qilyapsizlar jinoyat qilishga. Aslida bu odam o'zi qahramon. Meni fikrim bo'yicha qahramon bu bola. Yana bir bor aytaylik, men bu gapim bilan hamma chiqib radarlarni sindir deyishdan yiroqman. Bu noqonuniy, bu jinoyat hisoblanadi. Lekin o'sha radarlarimiz bo'lsin, yo'q emas. Qonuniy tursin, keyin adolatli narxlar bo'lsin. Oddiy qo'shnilar bilan solishtiraylik. Bizda svetofor bor joyda, kamera bor joyda chiziq bo'ladi, ko'p joylarda. Boshqa joylarda yo'q. Yo'llarimiz dabdala. Bularni ko'rganingizdan keyin nima qilasiz? Kamerani borib sindirasiz. Bunga hamma ham jur'at qila olmaydi. Lekin mana shunaqa mard o'g'lonlar bor ekan, jur'at qildi. Yana shu gap, kim sababchi bunga? Bu ahmoqmi, jinnimi u odam? Bu jonidan to'yib ketgan, jonidan to'ygani uchun qilyapti. Bunaqa odamlar nechta? Qo'rqayapti. Bunaqa hozir o'rnida bo'lganda men ham shu narsani o'ylaganman. Tushgan radarlaringiz, adolatsiz shtraflar, masalan, kerak bo'lsa men o'sha chekada noqonuniy Cobalt Nexus ishlar turadi. Portlatib tashagim keladi o'shalarni. Lekin qonun bor. Ertaga shunaqa qiladigan bo'lsam, ertaga yo qamalaman, bolalarim boqishga hech kim qolmaydi. Bas qilinglar bunaqa narsalarni. Taksi qilib ko'raman dedim mashinada. Yandexga chiqib taksi qilaman dedim. 2 kun chiqdim. 2 kunda gidetda bir 10 soat, 8 soatdan ishlagan bo'lsam, 2 kun taxminan 300 ming, 400 ming atrofida foyda qildim. Endi qarang. Ishlagandan keyin 2 ta shtraf kelibdi. O'sha sariqqa o'tib ketgansan dedim. Endi shunaqangi bo'lib qolgan, vaziyat shunaqa bo'lib qolgan. 2 marta kelgan. 680 mingdan 2 marta kelgan. Qancha bo'ladi u? Men shuncha benzin sotib olib, shuncha xizmat qilib, mashinamni nima edi, balonlarni yedirib, qancha harakat qilib qimmat olgan mashinam. Zararda turibman. Ham vaqtim ketyapti, ham naqdim ketyapti. Mayli-da o'sha nima jarimalar bo'lsin, lekin bunaqa narxda emas, oylikka solishtirish kerak. Bizda bitta dona shtraf o'zi oyligidan qimmat. Rossiyani o'zida mana 20 tezlikdan oshsa, keyingina shtraf beriladi. Agarda 40-60 dan o'tib ketadigan bo'lsa belgilangandan, pravasidan mahrum qiladi 6 yil yo o'sha haydovchilik guvohnomasini 6 oy yoki 1 yil, 2 yilgacha mahrum qiladi. Bizdachi hammasiga pul. 20 dan oshsa ham, 40 dan oshsa ham, hozir yangi qonun chiqdi, 60 dan tez oshsa ham unda mahrum qilish emas. Yana shtraf. Bizda faqat pul bo'lib qolyapti nega? Hurmatli do'stlar, men bu gaplarim hammasi o'zim shaxsiy gaplarim, chunki shu yoz gaplarimdan bir narsa yasab olishlari mumkin-da. Bu bir narsaga targ'ib qilyapti. Yo'q, men hech kimni targ'ib qilmayman. Jinoyat qilmanglar, qonun bo'yicha yuringlar. Lekin qonun chiqaruvchilarimiz, deputatlarimiz, senatorlarimiz, vazirlarimiz, prezidentimiz hammaga aytgan bo'lardim. Sal ko'zinglarni ochinglar.
buni oqibatlari yomon bo'lishi mumkin. O'zinglar sabab chiqib qo'yapsizlar odamlarni jinoyat qilishiga. O'sha radarni urib sindirgan akamizni yana bir marta ota-onasiga rahmat aytaman. Bu majbur bo'lgan unga. Bunga shunaqa qonun chiqarganlarimiz, adolatsizlik qilganlar aybdor. O'shalar o'zi qamoqda o'tirish kerak, o'shalar pul to'lash kerak o'zi. Va yana bir bor aytaman, bu jarimalarni tadbirkorlarga bermasdan o'zingizlar davlat qo'lga olish kerak va narxlari bundan 10 barobar kamida arzon bo'lishi kerak. Sog' bo'linglar, kommentariyada haqorat qilmagan holda fikringizni qoldiringlar. Sog' bo'ling.